Hurmatli mijozlar, ko'pchilik vakuum holatda iPadlarimizni, iWatchlarimizni, iPhone'larimizni so'raganlari uchun narx-navolar bilan tanishtirib chiqaman sizlarni. Watchlarimizga kelsak, 11-seriya bo'ladi. Jet Black Rose Gold ranglaridan bor, 46 mm, narxlari $420. Bemalol ko'rishingiz mumkin. iPadlarimiz ham bor. iPad A16 M5 lar ham bor ichida. Chipi A16miz 11-seriya $380 qilib beramiz. 3 xil rasvetkada. iPhone'larimizga kelsak, iPhone 13miz ham bor, iPhone 17miz ham bor, iPhone 16 Pro Max'imiz ham bor, iPhone 17 Pro, Pro Max'lar va bu tomonda Air 17 Pro'imiz o'zi bor. Narxlarga kelsak, iPhone 13 o'zi narxi atigi $500 vakuum holatda. o'n 17 so'raganlar uchun 1 yil kafolati bor. Bu narxi atigi $1000 bilan chiqadi. 16 Max so'raganlar uchun desert 1350. 17 Pro Orange so'raganlarga $1470 qilib beramiz. o'n 17 Max ikkita eSIM so'ragan mijozlarimiz ham bor edi. Xohlasa Yaponiya varianti, unaqasini olib kelib qo'yganmiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Narxlarni arzon qilib, chiroyli qilib hisoblab chiqarib beramiz. Muddatli to'lov ham bor bizda. Airlarimiz ham bor, ko'rishlaringiz mumkin. Vakuum holatda hammasi oq, qora rangda. $1070 dan chiqadi, xudo xolasa, narx-navosi. Va 17 Pro'da SIM eSIMligi, bu ham vakuum holatda $1550 chiqadi. $1570 eSIMligi chiqadi. 17 Max'imiz Yaponiya varianti. Eslatib o'taman. Ikkita eSIM tushadi. Ikkita eSIM ikkalasi ham o'tgan bo'ladi. Ham barcha ko'rib turgan mahsulotlaringga 6 oydan 1 yil kafolatga ega bo'ladi. Xudo xolasa ichida servis xizmati, texpoddержкасы ham kiradi. Bemalol kelib 7 dan xarid qilishingiz mumkin. Bundan tashqari, ko'rib turgan barcha assortimentdagi telefonlarimiz ham bor. Bu holatlar ideal. Bemalol kelib ulardan ham byudjetingizga qarab hisob-kitob qilib, kesalaring, chiroyli qilib, narxlarini tushirib, atrofdan ko'ra nasiya savdo ham bor. Xohlasiz nasiya savdo, xohlasiz naqdga chiqarib beramiz. Bonusi ham bor ichida, xudo xolasa. Nima desam bo'ladi yana? Bemalol xohlasalaring bu variant, xohlasalaring vakuum holatdagi telefonlarimizni, iPadlarimizni, iWatchlarimizni xarid qilishingiz mumkin. Eslatib o'taman. 7 orzu qilishdan to'xtamang.